Assalomu alaykum hammaga. Bugun biz Xitoyni qayta shahridan Vinjo shahriga qarab yo'l oldik. Vinjo shahrida plastik mahsulotlarni qayta ishlaydigan uskunalar ishlab chiqaradigan zavodda joylashgan. Va undan tashqari yana boshqa zavodlar ham bor, lekin biz hozir asosan shu salafan paketlar ishlab chiqaradigan ekan. Shu plastmassa chiqindilarini qayta ishlab, ularni granula holiga keltiradigan granulyator zavodlar. Shunaqa zavodlarda bitta ustasini borib ko'rmoqchimiz. O'sha qarab yo'l oldik. 2 soatlik yo'l, Tayzodan Vinjoga 2 soatdan oshiqroq yo'l. İnşallah borib kerak yaxshi ma'lumotlarni olishga harakat qilamiz. Hamrohim Misha. Assalomu alaykum. Tashin shu. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Inshaalloh 1 soat yo'l qoldi. Hozir biz bir to'xtab turadigan servis markazdamiz, ya'ni yo'lda tezurar yo'ldan tushib, hozirroq to'xtab, sal uyquni ochib, yuz-qo'lni yuvib, agar qorin och qolsa ovqatlanib, shunaqa joy bor. Har 30 kilometrga shunaqa joy qilinadi, o'zi odatda Xitoy tezurar yo'llarida. Shunaqa joyga to'xtadik va hozir Misha bilan almashib yo'lga chiqamiz. Yana 1 soat yo'l qoldi. Va ungacha sizlarga shu borayotgan Vinjo shahrimiz haqida ozroq ma'lumot bermoqchiman. Xo'p, Vinjo shahri Xitoyda tarixiy shaharlardan hisoblanadi. 2000 yillik tarixga ega. Va Vinjo deb nomlanadi. Tarixda boshqa nomlar bilan ham bo'lgan, Dong Ou degan nom bilan bo'lgan. Yana ko'plab nomlar bilan bo'lgan va iqtisodiy jihatdan ham juda ham Xitoyda yaxshi shahar hisoblanadi, ya'ni rivojlangan shahar hisoblanadi. Vinjo shahri va hozirgina o'qidim va buni bilardim ham, esimdan yodimdan ko'tarilgan ekan. Payabzal ishlab chiqarishda ham Xitoyda eng birinchi shahar, ya'ni vatan hisoblanadi. Oyoq kiyim payabzal ishlab chiqarish bo'yicha zavodda juda ham ko'p. Borganda balki u zavodlarga ham borish imkoniyati tug'iladi. Shunaqa va guruch yetishtirish bo'yicha ham juda ham oldi qatorlarda turadi. 2017-yil holatiga ko'ra butun Xitoyni eng rivojlangan shaharlar ichida 37-chi o'rinni egallagan ekan. 2018-yilda kuchli 30-talikka kirgan va hozirda rivojlanishi eng tez ketayotgan shaharlar ichida 5-chi o'rinda. Juda ham tez rivojlanyapti. Urbanizatsiya kuchli, 70% urbanizatsiya va aholi asosiy daromadi, asosiy ishi mana shu ishlab chiqarishdan. Guruch endi oldin bo'lgan, hozir asosan shu ishlab chiqarishga o'tib ketishgan. Xo'p, yana bitta eng asosiy ma'lumot, Vinjoni xitoyliklar sharqiy yahudiylar deb atashadi, ya'ni o'sha yahudiylar ko'p va umni juda ham, ya'ni nima deydi, kashfiyotchi xalq hisoblanadi. Juda ham ko'p kashfiyotlarni qilishadi. Amerikadan ko'chirishadi va kerak bo'lsa, ko'chirgandan ham ko'ra juda ham zo'r mahsulotlar ishlab chiqarishadi. Yangi o'sha uskunalar deymizmi yoki mahsulotlar deymizmi, ishlab chiqarish bo'yicha juda ham yaxshi. O'shaning uchun va umuman yahudiy bo'lgan insonlar ham ko'pligini hisobiga sharqiy Xitoyni yahudiylari deyishadi, yevreylari deyishadi Xitoyda. Va yana ma'lumot Vinjo haqida,
Vinzoda keyin asosiy aholini yana bir ko'p qismi xristian diniga e'tiqod qiladi va vinzolilar dinga juda ham qattiq. Mayli islom bo'lmasin, xristian bo'lsin, lekin dinga juda ham qattiq. Ya'ni hali buddistlar, haykalga sig'iladiganlar yo'q. Shu xristian diniga juda ham yaxshi e'tiqod qilishadi. Vinzo haqida yana bitta ma'lumot. Vinzo bilan agar kimda-kim Vinzodagi zavod bilan hamkorlik boshlagan bo'lsa yoki boshlamoqchi bo'lsa 90% qo'rqmasdan hamkorlik qilsa bo'ladi. Albatta tekshirish kerak. Haqiqatan ham Vinzodami zavodi, Vinzoli odammi, iloj bo'lsa o'sha inyajajao deydi, ya'ni firmasini sertifikati o'sha siz gaplashayotgan odamni ID kartasini olib tekshirib ko'rsangiz, o'sha Vinzodami yo'qmi kelib chiqadi. Agar haqiqatdan ham Vinzoli inson bo'lsa, 90% qo'rqmasdan ishlasa bo'ladi. Sababi Vinzolilar juda ham yolg'on yomon ko'radigan haqiqatgo'y insonlar va bu Vinzoni zavodlari bilan ishlashdagi eng katta plus hisoblanadi. Va o'shani hisobiga ham Vinzo hozirda juda ham tez rivojlanyapti hamma soha bo'yicha va o'sha imini eksport qilish bo'yicha Xitoyda juda ham oldindagi shahar hisoblanadi. O'shani hisobiga agar gaplashayotgan firmalar bo'ladimi yoki zavod bo'ladimi albatta tekshirgan ma'qul, lekin bemalol xotirjam ishlasa bo'ladi. Vinzolilar aldamaydi. Va biz ham vinzolilar maslagida juda ham mazza qilib ishlaymiz. Ancha ishonchli, yaxshi insonlar. Topuz metrli tunnel. Ayza mana Vinzo shahriga yetib keldik. Vinzo shahrida bitta manzil bo'yicha kelgandik. Bir mahalla ekan va bu mahallani ko'rsatmoqchiman. Shunaqa kichkina mahallalarda o'sha biz ishlatiladigan chiroyli upakovka qilingan mahsulotlar ishlab chiqariladi. O'shani bir ko'rsatmoqchiman. Mana bu mahalla. Pas-pas uylar, eski. Eski joylar. O'zlar bu yerda ham yashaydi. Ham boshqa kichkina zavodchalarda ishlab chiqarishlar bor. Ichkarilarda Farqi xohlagan bittasiga kiramiz. Ko'ramiz nima ishlab chiqarishyapti. Xitoyda menga bitta yoqadigan tomoni, hech kim hech kim bilan ishi yo'q. Hammasi ishni qilaveradi. Kimsan, nimasan, nima keldi, nima kameraga olyapsan demaydi. Bu yerdagi narsaga men uncha tushunmadim. Boshqa joyga kiramiz. Masjid tashlab chiqarilyapti. O'sha biz bilgan qopni chiqadigan apparatchalar. Mana qaroqchalarga pakovka qilinib
ketyapti. Agar qop juda ham qalin bo'lsa, mana bu joydan nima qilinadi? Rigorovka qilinar ekan. Sozlanar ekan. Ishlab chiqarmoqchiman. Ikki kishi ishlayapti. Albatta, ichki qismlar ishlab chiqariladi. Batarikasi. Diki chan shi tong xin. Aman topdim bu mahalla nima ishlab chiqarishni. Hammamiz ko'pchilik eshitgan, Xitoyda bitta mahalladan bitta mahsulot ishlab chiqariladi degan gapni. Bu haqiqatda bor gap ekan. Ya'ni hozir mana shu mahallada elektr skuterlarni zapchastlar ishlab chiqarilar ekan. Mana masalan mana bunaqa. Bu zavod faqatgina mana bu rulidagi, ya'ni gaz beradiganini ishlab chiqarar ekan. Bu bitta joy. Mana bu ruli ketdi. Mana bu joy video olishga rozi bo'lmadi. Bu motorni qobig'ini, ana korpusi bor motorni, korpusini ishlab chiqarar ekan. Taqasiga endi mana shu mahallachidan kelsak, yana nimadirla topishimiz mumkin. Lekin bittan skuter chiqmaydi. Bu joydan skuter chiqmaydi. Bu joydan faqat skuterni zabtlar. Nasib. Korpuslari. Axir. Bu mahalla. Mahallani o'zi ham anaqani skuterni zattasini ta'minlab berar ekan. Mana hammasi 2-etaj uy, 1-etaj zavod. Opa nima qilyapti? Yo. Ikki qaysama? Qo'ya. Tushsaga dendoncha da shuba. Ha, sikildi, samokatdan kalitiga qo'yadi-ku.
o'sha joyiga qo'yiladigan zapchas. Bu nima shu qovayda? Qovayda. Qovayda. Aha. Bunga shunchalik ham. Mana bu yerda faqatgina mana shu narsani ishlab chiqarishadi. Bu chuchay. Chuchay. Doy, doy, doy. Kan gongcha. Kan gongcha. Doy. 我在这里搞工厂的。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 我在这里搞工厂的
Yeah, qanaqadir zapchas. Come on, there, Miana. Oh, the other one is on, Miana. Shunaqa bitta mana press forma qo'yib oladi, ikkita uchta press forma qo'yib olib, zakazga ishlab chiqaraveradi. Katta-katta zavodlarning zakazini olib, yetkazib berishaveradi. Bitta zavodda teriladi keyin hammasi. Bu teriydigan zavod boshqa bo'ladi. Mana shunaqa. Mahallada, mahallaga, mahalladan mahallaga kirganimiz sari kelib chiqaveradi yangiliklar, yangi narsalar. Muhimi. Muhimi hamma o'zining oilasida, uyida ishlaydi. Ya'ni zavod bilan uyi bitta.